gittim. Oy fili. Mazkur hodisa Shixijal ziyoratgohida sodir bo'lgan. Amudaryo tumani tez tibbiy yordam bo'limi mazkur voqea bo'yicha to'liq tafsilot berdi. Qayd etilishicha, holat 11-aprel kuni soat 13:10 da sodir bo'lgan. Tibbiy yordam brigadasi 13:45 da yetib borgan va tog'dan yiqilib tushgan 2002-yilda tug'ilgan VI ga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan. Yigit Xorazm viloyatidan tashrif buyurgan ziyoratchi bo'lgan va tibbiy ko'rik paytida shifokor bilan gaplashgan. Shifoxonaga bormasligi va hamrohlari bilan birgalikda ketishini, o'zlarining hududiy shifoxonasiga murojaat qilishini aytgan. Hozirda bemorning ahvoli yaxshi, u Xorazm viloyatidagi shifoxonada davolanmoqda. Eslatib o'tamiz, mazkur ziyoratgoh Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanida joylashgan.